Hech qachon harakatdan to'xtamang. Doimo ilm oling. Oldingizga katta maqsadlar va rejalar qo'ying va mana shu maqsadlaringizga Target Consulting bilan birgalikda erishing. Assalomu alaykum hammaga. Biz Target Consulting kompaniyasi yangi loyihaga start berdik. Bu loyihaning nomi Study Abroad. Bu loyihamizning birinchi mehmoni Amerika Qo'shma Shtatlarining top universitetiga kirgan va vizani qo'lga kiritgan Tohirov Tolibjon bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Tolibjon, o'zingiz haqida qisqacha tanishtirsangiz. Men Tolibjon Tohirov, Andijon viloyati Izboskan tumanida yashayman. Izboskan tumani 2008-yil umumiy o'rta ta'lim maktabini tamomlaganman. Yoshim 18 da. 18 da kirgansiz? Ha, 18 yoshda bunaqa muvaffaqiyatga erishish hammaga ham nasib qilmaydi. Faqatgina harakat qilganing o'ziga ishonganlarga, to'g'rimi? Ha, albatta. Tolibjon, siz bu universitetga qanday qilib kirdingiz? Amerika Qo'shma Shtatlar universitetlariga qabul qilinishimda Target Consulting kompaniyasining yordami juda ham katta, chunki universitetga qanday hujjatlar kerak bo'ladi va qanday jarayonlar bo'lishi haqidagi barcha ma'lumotlarni Target Consulting kompaniyasi berib o'tgan. Va shularni ko'rsatmalariga asosan hujjatlarni tayyorladik va mana shu hujjatlarni tayyorlab, yandan so'ng albatta qabul qilindik universitetlarga. Juda ham yaxshi. Tolibjon, bu universitetga kirishda sizga qanaqa hujjatlar kerak bo'ldi? Universitetlarga kirish uchun albatta birinchi o'rinda IELTS sertifikati kerak bo'ladi. Amerika Qo'shma Shtatlari uchun 6 plus, ya'ni 6 dan yuqori, 6 yoki undan yuqori ball olishingiz kerak bo'ladi. Va undan so'ng universitetning o'ziga yarasha motivatsionniy insholari bo'ladi. Va maktabda baholaringiz ham katta ahamiyatga ega. Ya'ni 4-5 aralashgan bo'lsa, sizda grant yutish imkoniyatingiz katta bo'ladi. Va SAT ham kerak bo'ladi. Lekin bu majburiy emas. Bu SAT qachonki siz ko'proq miqdorda grant yutmoqchi, scholarship yutmoqchi bo'lsangiz kerak bo'ladi. Lekin SAT siz ham, siz ham o'xshab kirsa bo'ladi, to'g'rimi? Va viza olsa ham bo'ladi, chunki meni SAT ham yo'q. Faqatgina IELTS va maktabdagi baholarim, insholarim sababli. Juda ham yaxshi. Agarda sir bo'lmasa, universitet kontrakt narxi qanaqa, qancha? 1 yillik kontraktda 20 ming dollarni tashkil qiladi. 20 ming dollar, ha? 20 ming dollar. A bu grant ham yutganmisiz? Ha, grant yutganman. 45% ga yaqin grant yutganman, ya'ni scholarship yutganman. Bu scholarshipni maktabda olgan yaxshi baholarim, ya'ni hammasi 5 chiqqan va insholarim yaxshi yozilganligi sababli berishgan. Berishgan, to'g'rimi? Juda ham yaxshi. Ana shu hozir kontrakt 20 ming dollar, to'g'rimi? Siz 45% grant yutib olasiz. Grant sohibi bo'lasiz, to'g'rimi? Ha, 11 ming dollardan ko'proq to'laysiz. Shu o'sha kontraktni o'zingiz o'sha Amerikaga borgandan keyin to'lov olishga ishonishingiz qanchalik anaqa? Albatta, ishonchim katta. Amerika Qo'shma Shtatlariga borgandan so'ng o'zim darsdan xoli paytlarda kontrakt to'lash uchun albatta ishlab, o'zimni o'zim albatta boqishim kerak u yerda, kontraktni to'lash kerak va uydagilar uchun ham qanchadir miqdorda moddiy tomonlama yordam berish niyatim bor. Demak, Amerikada o'qish bilan birgalikda ishlasa ham bo'ladi, to'g'rimi? Ha, albatta ishlasa bo'ladi. U yerda barcha sharoitlar talabalar uchun yaratilgan. Juda ham ko'p kishiga qiziq bo'lgan viza, viza olish jarayoni haqida sizga Target Consulting jamoasi qanchalik ko'mak berdi, sizga qanchalik yordam berishdi ular? Shu haqida qisqacha aytib o'tsangiz. Xo'p. Target Consulting kompaniyasi menga universitetga kirishimni noldan boshlab barcha jarayonlarda yordam berishgan, hamma ma'lumotlarni berib o'tishgan va bu jarayonda menga Oruzbay va Elmira opa katta yordam bergan, o'zining dam olish kunlarida ham hattoki yordam ayamasdan yordam bergan, qandaydir ma'lumot kerak bo'lib qolsa so'raganimda o'zlari hech ham tortinmasdan so'rang Tolibjon deb hattoki o'z yordamdan ayamagan. Bundan juda ham xursand bo'lgan mana shu paytlar va viza olishimda Bektosh aka To'chiboyevni ham o'rni juda ham katta, chunki bu inson suhbatda qanday savollar berilishi va qanday javob berish haqida katta ma'lumotlarni, barcha ma'lumotlarni berib o'tdi. Sizni tayyorlab borishgan. Ha, tayyorlab borishgan. Mana shu ikki insonni mehnatlari, yordamlari juda ham katta. Juda ham yaxshi. Shu vizaga kirish jarayonida o'zingizda qanaqadir qo'rquv, his-tuyg'ular bo'ladi-yu biron bir kirish jarayonida. O'sha qo'rquvni qanaqa qilib yengansiz? Bunday qo'rquv boshida ozgina bo'lgan, lekin aytib o'tganimdek Bektosh aka To'chiboyev barcha ma'lumotlarni berib o'tgan, ana o'sha yerda vaziyat qanday bo'ladi, qanday savollar beriladi va qanday holatda javob berishingiz kerak, ya'ni barcha
sababini tushuntirib bergan. Shu sababli o'zimdagi bo'lgan ishonchim mustahkamlangan va uni shu yerga kirganimdan so'ng ham qo'rquv va hayajon juda ham oz bo'lgan. Juda ham yaxshi. Bu vizani olgan jarayoningizdan keyingi bo'lgan taassurotlar qanaqa bo'ldi o'zingizda? Qanday bir xursandchilik bo'ldi? Uyingizdagi ota-onangiz u narsani eshitib, o'sha taassurotlarni aytib bera olasizmi? Ha, albatta. Ana shu suhbat jarayonida sizni vizangiz tasdiqlandi degan so'z, baxtli so'zlarni eshitganimdan so'ng ana shu elchixonadan chiqdim va ana shu yerdagi Bektosh akaga aytdim va ular Target Consulting kompaniyasiga ana shu yerning o'zida xabar berdi. Ana shu yangi xabarni eshitgan Elmira opa uyimdagilarga xabar bergan ekan. Sizdan oldin, to'g'rimi? Mendan oldin xabar bergan. Men chunki uyimga yetib borgunimcha onam menga aytdilar bu narsani, "Ey Tolibjon, tabriklayman o'g'lim, vizangizni qo'lga kiritibsiz" deganlarda. Onam qaydan eshitdi desam, Elmira opangiz aytdi degan. Juda ham qiziqarli holat bo'lgan. Ya'ni men aytmaganman bu xabarni. Bu xabarni sizdan oldin uyingizdagilar xabar topdi. Uydagilarim barchasi xabar berib, hamma-hammaga xabar berib, shunday xabar berishgan. Bu ham yaxshi. Tolibjon, siz hozirda Amerika Qo'shma Shtatlariga top universitetga o'qishga kirdingiz va vizani ham qo'lga kiritdingiz. Ketish vaqti qachon endi? Qachon ketmoqchisiz? 16-dekabrlarini rejalashtirmoqdamiz ketish. Darslar qachondan boshlanadi? Darslar 10-yanvardan boshlanadi. Ha, siz demak, oldinroq ketmoqchisiz, to'g'rimi? Ha, oldinroq ketib, mana shu yerdagi holatga, vaziyatga moslashib turish. Amerikada rejalar qanaqa? Rejalar haqida, o'zingizning maqsadlaringiz haqida qisqacha aytib bera olasizmi? Albatta, birinchi o'rinda maqsadimiz ana shu yerga borib, ana shu yerdagi sistema, bilim sistemalarini o'rganib, o'qish birinchi o'rinda va keyingi o'rinda albatta ota-onamizga og'irligimiz tushmasligi uchun ishlab, o'zimiz eplash albatta. Va bir ajoyib bir biznes rejalarini olib kelish O'zbekistonga, mana shu yerda bizneslar qilish. Juda ham yaxshi. Siz hozirgi vaziyatingizdan kelib chiqqan holda, mana shu muvaffaqiyatga erishganingizdan kelib chiqqan holda tengdoshlaringizga, o'zingizdan katta bo'lgan o'sha Amerikada o'qish niyatida yurgan, orzusida yurgan tengdoshlaringizga, akalaringizga qanaqa maslahatlar bergan bo'lasiz? Nima qilish kerak bo'ladi? Qanaqa mehnat qilish kerak bo'ladi? Birinchi o'rinda albatta ingliz tilini o'rganishlari kerak, IELTS sertifikatlarini olish kerak. Unaqa juda ham ko'p ball olish shart emas. 6 dan yuqori olsa yetadi. Lekin 6 yetar ekan deb 6 ga tanlanish kerak emas. Ya'ni 8 ni ko'zlasa 8 olishim kerak deb qattiq qanchalik katta maqsad qo'ysa, o'shinga yarasha mehnat qiladi, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Chunki meni ham niyatim 7.5-8 ball olish bo'lgan. Lekin Alloh bergani bo'ladi, shuning uchun 6 ball olganmiz. Lekin shunda ham mana vizalarni muvaffaqiyatga erishdingiz. Ha, albatta. Tolibjon, yana qanday o'sha tengdoshlaringizga tavsiyalar bera olasiz? Ingliz tilini o'rgandi. IELTS topshirdi, 6 dan yuqori. U endi nima qilish kerak? Birinchi o'rinda albatta o'zlariga ishonishlari kerak. Ko'pchilik IELTS 8 olib turib, lekin Amerika keta olmayman deb o'ylashadi. Lekin hamma narsaning iloji bor deganlar edi. Maslahatim Target Consulting kompaniyasiga murojaatlar qilishlari kerak, chunki ular barcha ma'lumotlarni berib o'tishadi, barcha proses va jarayonlar o'zlari yordam berib o'tishadi. Va keyingi o'rinda o'ziga ishongan holda harakat qilib, kayfiyatni cho'ktirmagan holda ishonib, o'rganib, to'g'rimi? Harakat qilish kerak. Harakat qilgan inson albatta maqsadiga erishadi, do'stlar. To'g'rimi? Siz ham o'zingizga ishondingiz, harakat qildingiz. Men albatta Amerika o'qishiga kiraman, o'qiyman deb maqsad qilgansiz, to'g'rimi? Ha, shunday bo'lgan. Va siz harakat qildingiz, shu natijaga erishdingiz. Tolibjon, Target Consultingga ishonsa bo'lar ekanmi? Ha, albatta ishonsa bo'lar ekan. Qanchalik ishonsa bo'ladi? Masalan, siz aytib o'tyapsiz, oldin o'zimda unchalik ma'lumot yo'q edi. Menga ma'lumot berishdi, o'rgatishdi. O'sha elchixonaga kirishda qanaqa suhbatlar bo'ladi, qanday qilib topshirish kerakligini, qo'rquvni qanday qilib yengish kerakligi haqida sizga o'rgatib o'tishgan, to'g'rimi? Hamma narsani. Ha, barcha ma'lumotlarni berishgan. Tolibjon, siz bilan suhbatimiz juda ham qiziqarli va yaxshi o'tdi. Biz Target Consulting kompaniyasi jamoasi sizga katta-katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Amerikaga borganingizdan keyin ham o'sha harakatingizdan to'xtamagan holda katta rejalarni maqsad qilib bundan katta muvaffaqiyatga erishishingizni tilab qolamiz. Rahmat kattakon sizga ham. Sog' bo'linglar.
Hech qachon harakatdan to'xtamang. Doimo ilm oling. Oldingizga katta maqsadlar va rejalar qo'ying va mana shu maqsadlaringizga Target Consulting bilan birgalikda erishing.